yağsa keçide, qarang'uni yo'ridan. Kitap o'qisa kunda, nadanlikni yo'q qilar. Kelinglar do'stlar, birga kitob o'qaylik. Assalomu alaykum do'stlar, yaxshilarmi? Bugun biz İzop meseleleri degan kitobdagi Bo'ri bilan qo'za deydigan bir masalani o'qiraylik. Bo'ri bilan qo'za. Tog' bag'ridagi eriqda oqayotgan suv bor ekan. Qo'za eriqning bo'yiga suv ichgili ketdi. Kutilmaganda bo'rimi suv ichgili ketdi. Böyle simiz qo'zini ko'rib, uni yalmab yutib ketdi. Lekin u qo'za bilan o'rtamizda hech bir adovat bo'lmasa, birer bahona tepib qo'zini qayil qilib andin yevatmisam, boshqalarning oldida gapim yo'lliq bo'lmay qoldi deb o'ylabdi-da. Qapqini turib qattiq varqirabdi. Hey, ablah, men suv ichadigan yerga kelishga petindimmi? Suyimni ichgan bo'lsang-ku mayli. Suyimni loy qilayotganligim uchun men icholmayapman. Deb baqina, nima jinoyat o'tkazibsan? Bo'rini ko'rgan qo'za qo'rqib titrab turgan ekan. Uning bu yo'lsiz gaplarni anglab o'zini tutib javob beribdi. Suyimni men qandoq loy qilay? Sen suvning yuqori tarafida, men tuvan tarafida tursam, suv loy bo'lib ketgan bo'lsinmi, yuqori tarafga oqmaydi-ku? Bu gaplarni anglagan bo'la o'zining yo'lsiz ekanligiga qaramay, aksicha g'azablanib varqirab ketibdi. Yuragingni qattiq qilib men bilan gap talashqudek bo'ldingmi? Bultur boshqalarning oldida yomon gapimni qilibsan. Acaba buni unutib qoldingmi? Qo'za derhal javob beribdi. Voy xudoyim-ey, men bu yil tug'ilgan tursam, bultur yomon gapingni qandoq qilay? Bo'ri jiq gaplarning o'ziga foydasiz ekanligini o'ylab, qapqini turib varqirab ketibdi. Gadangashlik qilma. Yomon gapimni sen qilmagan bo'lsang, cho'qqim dadam qildi. Hamma bir o'ylik. Shundoq debdi-da, qo'ziga aytilibdi. Bichora qo'za ko'p o'tmay bo'rining qarniga kirib bo'ldi. Shunday yaxshi qilibdinglar. O'g'alik tutdiligini. Nemishga yo'g'anda. Simiz boshi yeganki, yeski. Bugun desijoq batsa. Shu. İzop meseleleri degan kitobdagi Bo'ri bilan qo'za degan masalani o'qidik. Ha, qiziqarliga? Qiziqarliga, lekin o'g'alik. Eng oxiri o'ga. Lekin gaplari bir varqilib turdi. Shu. Maqsadi uni yeyish bo'lgankin, qandoqli bo'lsa bir amal qilib ashuni yeyman deb. Oxiri hech qanday bahona sabab topamizmi? Yana yeyapti. Nima qish ketmaydi? Shu. Bu bir masalda lekin, bir masal degancha ashta hayvonotlar amaliyotga qilolmaydi-ku. Masal degan ashundoq gap qilolmaydigan hayvonotlarni xuddi odamlarga o'xshash gap qilg'izib, ashta
bizga so'zlab bergan hikoyalarni masal deb ataydi. Amaliyotda qo'zlar, bo'rilar odamlardek parangdan salamaydi. Ashlarni parang sag'izib, gaqizib, daraxt faqat shu hayvonotlarga o'xshash jonliqlarni bilan emas, o'simliklarga o'xshash daraxtlarni, ashundaq narsalarni, o'rindiq, ustallarni, har qanday narsani parang sag'izib, amaliyotga yoqmaydigan narsalarni gaqizib, hikoya shaklida bayon qilgan mushtaq hikoya narsalar uchun masal deb ataymiz. Benim yanımda Japonca izop meseleleri var. Japonca izop meseleleri var, yaxshi ko'rsa. İlk kadar böyle bilen kozanmaz. İlk bağı ilk şey padişahınki yoksa derehlarınki huzur kıllan koşaydı. Ha, ashtaq gaqmaydigan narsalarni gaqizib, aytilgan hikoyalar nima deyotganmiz? Masal deymiz. Ha, unda qo'shib bugun xo'shlashib o'tamdik. Neyse, kelar hafta görüşelim. Allah'a emanet.